Etmanın özbek halkı skitki degen sözü sevişadi. Manam sevaman. Diqqat qilamiz. Talablarga binoan Natasha ginekologa muolajasiga bomba skitka. $400 emas, $300 emas, $150. Gold laser, almazni, izumrudni, brilliantovay va erkalab shunaqa deyman. Laser apparatiga bomba skitka $150. Nima qilish kerak? Tez Telegramga xolasiz yozilinglar, xolasiz yozilmanglar, lekin живой очерк soat 10 dan 13:00 gacha. O'zingiz bilan ikkita одноразовый ginekologический зеркало olib kelinglar, yoki o'zingizda bor, aptekada sotadi yoki o'zingizdan olasizlar. Keyin plazma lifting, o'zi plazma lifting jinsiy joyiga 600 ming so'mdan qilamiz. Lazer olmoqchi bo'lganlar qo'shimcha plazma lifting muolajasini olsangiz, lazerning kuchi yana ham 4 barobar kuchli bo'ladi. Xullas, 600 ming so'mlik plazma lifting muolajasi gold laser olgan podpischiklarimga 300 ming so'mdan. Diqqat qilamiz, живой очерк 10 dan 13:00 gacha qabul. Tez shoshilamiz, yuguramiz, ulguramiz. $400-$300 emas, $150-dan Natasha ginekolog muolajasiga bomba skidka. Nimaligi foyda? Pushirni matki qindevorning bo'shashib ketishi, har xil ovozlar, poqillagan, portillagan ovozlar zo'r davolaydi. Jinsiy hayotda sezmaslik, har xil ajralmalar, noxush hidlarni maxsus lechenya bilan savmesni ginekologizi bu muolajalarni amalga oshiriladi. Lechebniy protsedura ham ishlatiladigan narsalar sterilni va одноразовый muolaja klinika sharoitida amalga oshiriladi. Malakali ginekolog yordamida qilinadi. Qayta-qayta aytaman, hamma ishlatiladigan narsalar sterilni va одноразовый.